Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, opa-singillar, kanalimizga xush kelibsiz. O'tgan safargi darsimizni davom ettiramiz. Anjelika materialidan priamoy pod grud ko'ylak tikayotgandik va ko'ylagimizni oldini pichib olgandik. Endi mana shu xuddi shu chizgan joyimizdan orqa tarafini ham spinka tarafini belgilab turib, xuddi mana shu razmerda orqa tarafini ham pichib olamiz. Orqa kaketkamizni o'rtasida chaki bo'ladi. O'rtadan chak haqqi qoldirib turib, bu yerda ham 7.5 sm qilamiz. Endi o'lchamlarimizni qo'yib, chizib bo'lganimizdan keyin mana shu orqadagi vitichkani shu o'rtadan chiqarib o'ramiz, o'tkazamiz. Materialimiz cho'ziluvchi material bo'lgani uchun mana shu yelkadagi vitichka haqqini ham olib tashlaymiz. Orqa kaketkani pichib, o'rtasidan ulab olamiz va etagimizni ham qo'shib tikib olamiz. O'tgan safargi darsda aytish yodimdan ko'tarilibdi, orqa va oldi etaklarini bir xilda qilib pichamiz. Endi shu oldi kaketkamizni mana shu oldiga men kurjava qo'ydim. Kurjavani oldin qo'yib turib, keyin ustidan aptachkani qo'yib tikib olamiz. Va mana shu joydan 4 sm belgilab turib, ustiga ikkinchi kaketkamiz qo'yamiz. Tevadan 1 sm chak haqqi qoldirib, 30 sm ko'krak balandligini o'lchaymiz. Va mana shu yon taraflarimizni ham qo'shib tikib olamiz. Oldin aytganimdek, mana yengiga material yetmadi. Endi mana shu materialimizdan yeng pichib oldim. Yengimizni mana shu joyiga, o'rtasiga krujava qo'yaman. Xohlaganlar yengini butun qilib pichib tikishlari ham mumkin.